Sizga arzon narxda shiferlarni chiqarib beradigan sexni sizga topib berdim. Videoni oxirigacha ko'rishga harakat qiling. Ulug'bek akam sexlariga keldik. Ulug'bek aka, bizga ana shu tunukalar haqida ma'lumot bersangiz, misol tariqasida 0,4 qalinlikdagi shifer chiqarib berishingiz borku, misol 0,4 deb misol qilsak, 0,4 размер da shifer qilib 1 metri necha pulga chiqarib berasiz? Hozir 0,4larimiz Samarqand zavodlarida 52 ming so'mdan pagana metrini chiqarib beramiz. Rangini глянцевый. Rangini farqi yo'q. Ha, motivlarimiz-chi? Motivlarni Xitoy motivlarni 0,4ligi 50 ming so'mdan chiqarib beramiz pagana metrini. 35 yillari 48 ming so'm. Xo'p, yana qaysilar? Termiz zavod, Toshkent zavodlar 0,4lar 57 ming so'm. Xo'p, Rossiya 0,45larimiz 76 ming so'm pagana metrda. Оцинковка larimiz. Оцинковка larimiz, xo'p, 35liklar 0,4, 45, 0,5 hammasidan bor. Xo'p, 0,4 47 ming so'm, 0,45 51 ming so'm, 0,5larimiz 57 ming so'm. Оцинковка deganda rangsizda aytilinadi. Ha, rangsizlar ular. Xo'p, keyin 100 kvadrat olgan odamga shahar ichida доставка miz bor, bepul. 500 kvadratgacha bo'lsa Qo'qon, Andijon, vodiy ichida, Namangan, vodiy bo'yicha. Vodiy bo'yicha 1000 kvadratdan oshiq bo'lsa Toshkent shaharlargacha доставка miz bepul bor. Bor, bepul. Ulug'bek akamda faqat bu shifer sohasi emas, tunuka sohasida qanaqangi ishingiz bo'lsa, tarnov deysizmi, труба chiqarish kerak deysizmi, suvlar tushgani, потолок chiqarish kerak, hamma ishingizni kelsangiz, chiroyli holatda ishingizni o'ta go'zal holatda Tunuka sohasi hammasini qilib beramiz. Tunuka pollarni ham qilib beramiz. Tunuka pol sexlarimiz boshqa joyda qilib beriladi. Ulug'bek akam nihoyat uzoq yillardan beri shu sohadalar. Chunki man o'zim ham qayerga misol tom yopadigan bo'lsam, tunukani Ulug'bek akamga chiqartiraman. Станок larni ham chok bosishlari ham nihoyatda chiroyli. Chok Xudo xohlasa chokni ham rol o'ynaydi. Xudo xohlasa xijolat qilib qo'ymaysiz ular. Choklar bir-biriga rosa zo'r tushadi inshaalloh. Bizni kuzatishda davom eting. Подписка bo'lmagan bo'lsangiz, подписка bosishni esdan chiqarmang, layk ham esdan chiqarmasin. Sizga bundan-da qiziqarli ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, manzilimiz Marg'ilondan Farg'onaga ketish ko'rigidan razor qilib qaytib Obid shashlik deyiladi. Boshqa ko'chaga kirishingizdan o'ng qo'lda Ulug'bek akamni tunuka sexlari. Endi Boburjon, 35 motivlar 47 ming so'm. 35 motivlar 47 ming so'm, 1 metr pagana metri. Bular Toshkentmi, Samarqandmi? Bular Xitoy. Bular Xitoy. Samarqandda ham, Xitoyda ham bor ikkalasi ham. Ikkalasi ham narxi bir xil. Глянцевый lar 0,35 глянцевый tunukalarimiz ular, hop, 44 ming so'm qilib beramiz. Iloji boricha sizni oldingizga kelishayotgan paytda iloji boricha yana narxlarni yana tushib berishga harakat qilasiz. Ha, inshaalloh qilamiz. Narxlarimiz, xudo xohlasa, atrofni bemalol surishtirib kelaverasizlar. Atrofda ancha arzon va sifatli qilib ishdan yetkazib beradilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.